Nafsını tarbiyalashda muhim bo'lgan omillar, nafsını tarbiyalaydigan odam avvalambor bunu o'zimning zimmamdagi farz deb bilishligi kerak bo'ladi. Ibodatlarning barchasiga juda katta e'tibor berish kerak bo'ladi. Ibodatga beparvo bo'lmasligi kerak bo'ladi. Qanchalik biz ibodatga beparvo bo'lganimiz sari nafsimizning kuchayib borishiga biz imkon beramiz. Masalan, iymon nafsini har qanday holatda Alloh taolaga suyanishga, uni ulug'lashga, o'zini pas olishga undaydi. Lekin inson o'zini o'zi ulug' deb bilsa, o'zini o'zi bir e'tiborli odam deb bila boshlasa, iymoniga zarba bera boshlaydi. Uni shu e'tiqodi, shu qarashi iymonining zaiflashiga, puturiga sababchi bo'lib qoladi. Ibodatlarni vaqtiga bee'tibor bo'lish. Namoz vaqti kirdi, hali vaqt bor ekan u deb turib, suhbatni yana davom ettirish. Lekin shu suhbatni shu yerda to'xtatib, namoz vaqti bo'ldi, namozimizni o'qib olamiz deyish bu iymonni quvvatli odamning ishi. Iymoni zaiflashib borgani sari ibodatga beparvoligi oshib boradi.